Jigarli лайфхак ni biri. O'zi rosa trendda bo'libdi. Mana моргать qilganingizda, mana туманный ham qo'shilishi моргать qilibdi. Mana моргать qilganingizda, mana ближний ni yoqib, дальний qilasiz, туманный ham billa дальний bo'ladi. Моргать qilasiz, туманный ham billa моргать qiladi. Ha, туманный ni yoqqaningizda дальний qo'shilishi bo'lmaydi. Biz ham xuddi shu tartibda qo'llab ko'rdik. Предохранитель блок, Spark, предохранитель блок, любой mashinada qilsa bo'ladi. Предохранитель блок, туманный реле, дальний ni предохранитель oralig'ida bir dona bir tomonga o'tkazib, bir tomonga o'tkazmaydigan qarshilik qo'yganmiz. Va shu bir dona kichkinagina qarshilikni evaziga туманный yoqqaningizda отдельно yonadi, моргать qilganingizda отдельно yonadi. Туманный ni o'chirgan holatda моргать qilsangiz, туманный qo'shilishib yonadi. Video yoqqan bo'lsa, bitta layk, bitta подписка.